15 yillik ro'molini hali yangi deb. Nimagadir yoqar menga shuning rangi deb. Menga ul bul oberay deb urinmay hadeb, o'zing yaxshi kiyin deydi mehribon onam. Ba'zan yo'qlab borolmasam vaqtimdan nolib, ishga bo'lgan muhabbatim kelganda g'olib, o'zim aybdor bo'lsamda yonimni olib, seni ishing qiyin deydi munisam onam. Ko'ylak olib beray desam yoniga kelib, hajga olib boray desam yelkamga ilib, so'zlarimni tinglaydi-da ohista kulib, to'ylaring qil keyin deydi mehribon onam. Yorga tutdim sovg'amidi dasta gulmidi, birga ketdim bayrammidi yaxshi kunmidi, onam mening uyimdagi qorovulmidi, men bor sizlar boring deydi munisam onam.